Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bugungi videoyimizdagi bosh qahramoni shu qarshilarda turgan kompyuter bo'ladi. Men hozir buni atilab chiroyli tursin, e'tiboringlarni o'ziga qaratsin deb yoqib qo'ydim. Avvalambor aytmoqchi bo'lganim, men bu kompyuterni yig'ishda ozgina ter to'kdim. Chunki bunga bitta zapchast topishda qiynaldim. Bu zapchast video karta. Xabaringlar bo'lsa kerak, hozir bozorda video kartalarga defitsit ketyapti. Borlarini ham narxi yaxshigina oshib ketgan. Bunga sabab bir oddiygina Bitcoin bo'ladi. Hamma narsani bizayotgan ham o'sha, bozordagi balansni bizayotgan ham o'sha bo'ladi. Mayli, uni qo'yamiz, u haqida bir boshqa videoda gapiraman. Hozir e'tiboringlarni faqat shunga qaratinglar. Men hech narsaga qaramasdan baribir bunga video karta topa oldim, prichom yaxshisidan. Shuning uchun videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ringlar. Men hozir bu nimadan tashkil topgan, nimadan yig'ilgan, qanaqa yig'ilgan, polni ko'rsatib tushuntirib beraman. Oldinglarga choy poy olib kelib olinglar. Men boshladim. Bu safar plata va protsessorlarni alohida olib o'tirmadim. Omadli taklif uchrab qoldi. Ya'ni bir odam komplektda va yaxshi narxda beryotdi. Sirazi o'ylamasdan oldim. Bu yerda bizda platamiz P55 chipset. O'tgan videoda ekspertlar kresloga o'tirib olib "Voy bu plata rezinniku, voy bu asrok tuftayu" deb qayt qilganlar. O'zingizdan chiqib yo'qinglarga yopishsin. Mana sizlarga полноценный plata, kattaligidan uylarni tomini yopsanglar bo'ladi. Chipset P55, Asus firmaniki. Asus. Bunisiga nima deysizlar? 4 ta PCI Express slot, 7 ta SATA port, operatsiyaga 4 ta slot va 14 ta nahrin faza pitания. Plata bilan komplektda Xeon X3440 protsessor bor edi. Hozirgi bozordagi bunaqa defitsit va bunaqa narxlar bilan Xeonda sborka qilish shart va zarur bo'lib qoldi. X3440 bu 2012-yilda chiqqan 4 yadroli va 8 potokli protsessor. Batafsil sal keyinroq ko'ramiz. Platamizda operativkaga 4 ta slot bor ekan, demak 4 ta operativka qo'yamiz. Aslida 4 ta qo'yish shart emas, lekin bizda bugun fanatskiy sborka bo'ladi. Biz kuch bilan birgalikda dizaynga ham e'tibor beramiz. Spoiler qilaman, bugun qizil rangga urg'u berilgan holda sborka bo'ladi. Bu yerda bizda Mercy Power DDR3 bitta planka 2 GB dan 4 tasi 8 GB. Nimaga 8 GB? Chunki bizda byudjetniy sborka. Agar 16 GB qo'yib yuborsak, bu bizning byudjetdan oshib ketadi. Operativkalarni o'rnatishga atiga bir necha soniyalar ketadi xolos. Halitdan ko'rinishi chakka emas. Dalishi protsessorimizga Cooler modeli Cooler Master T20. Bular cooling qilish bo'yicha master ekan, shuning uchun firmani ham nomini shunaqa nomlashgan bo'lsa kerak. Agar sizlar brendinglarni nomlashga qiynalayotgan bo'lsangiz, shulardan misol olsangiz bo'lar ekan. Masalan, men kompyuterlarni yaxshi bilaman, shuning uchun men Comp Master bo'la qolay. Kimdir Somsa Master bo'lsa, yana kimdir Taxi Master. Menimcha zo'r ideya. Korobkada cooler rozi va qo'tiradigan perixoniklari bor. Bu coolerni olishimizga sabab, birinchidan bizga bashinli cooler kerak edi, chunki protsessorimiz 95 watt sarflaydi. Ikkinchidan fanatskiy sborka, biz bitta rangda, ya'ni qizil rangda yonadigan sborka qo'yamiz. Bu kullerimiz ham toshimizdan sovut beradi, ham qizil rangda yonadi. Bitta o'q bilan ikkita quyon. Konnektor 3 pinlik ekan, bu degani ventilator har doim polniy оборотda ishlaydi degani. Plyonkaga inglizchada ogohlantirish yozilgan. O'zbekchaga tarjima qilsa, diqqat, o'rnatishdan oldin plyonkani ko'chiring, bo'lmasa kompyuteringiz katta xolasini shashvarga kirib ketadi degani. Endi kullerni akkuratni o'rnatamiz. Faqat kuller o'rnatishdan oldin nima qilish kerak? To'ppa-to'g'ri termopastda surish kerak. Termopastda surish ham o'zini qonun qoidalari bor. Diqqat bilan, mehr bilan. Sariyog' nonga qanaqa surilsa, termopastda ham protsessorga xuddi shunaqa suriladi. Agar qo'linglar yelkaladan o'sgan bo'lsa, taxminan shunaqa ko'rinishga kelish kerak. Kuller plyonkasini ko'chiramiz, tishiga, yulduzini yulduziga tushiramiz. Bo'ldi, ish yarmi bitdi. Endi qolgan zapchastlar bilan tanishtiraman. Navbat video kartaga. O'tgan videoda menga omad kelib zo'r video karta uchragan edi. Omadim hali tark etmabdi. Menga yana undan ham zo'r video karta uchrab qoldi. Bunga sabab men har doim yuzimni va ko'zimni yuvib yuraman. Video kartamiz GTX 770. Yana xuddi o'sha MSI firmasida. Nakleykaga ham MSI Twin Frozer deb yozilgan. Twin Frozer deganda adashmasam sovutadigan ikkita ventilator nazarda tutiladi. O'rtasida Gaming Series deb yozilgan. Demak, bu karta o'yin uchun chiqarilgan ekan. Hali o'yinlarda ham qiyratamiz buni yaxshigina. Dizayn jihatdan o'tgan videodagi kartaga o'xshaydi, faqat u karta ko'k poloskalar bilan edi, bunisi qizil poloskalar bilan. Kartani 5 ta qalin trubka sovutadi va karta 2 ta 8 pilli razyomlar orqali oziqlanadi, chunki bu karta 230 nanowatt sarflaydi. Shuning uchun bu yerga normalniy blok pitaniya qo'yish kerak bo'ladi. Bunaqa blok bizda bor.
Blokimiz yana haligi Cooler Master firmasidan, modeli GX650. Blok juda ham yaxshi, prям вообще zo'r. Sifatli hidi gurkirab turibdi, vesi ham вообще og'ir. Taxminan 8 ta voltaj bloklarning massasida kelyapti. Bunga sabab blok sifatli komponentlardan yasalgan. Voltaj amperajlari ekran ilida pauzaga qo'yib hisob-kitob qo'ysanglar bo'ladi. Bu yerda kabellari juda ko'p. Hamma kabellari защитный setka bilan qoplangan. Bizga asosiy kerakli kabellardan prosessorga 4+4 pin, videokartaga 6+2 pindan ikkita va дохрениллionta SATA va PATA kabellari bor. Hardga o'zimning zapaslarimda turgan 500 GB lik Seagate qo'yamiz. Bunga testimizga kerak bo'ladigan o'yin va programmalar bemalol sig'adi. Undan tashqari, men korpus ichini sovutish uchun ikkita ventilyator oldim. Ventilyatorlar ham ko'rayotganinglardek chiroyli, qizil rangda, yonganda undan ham chiroyli ko'rinadi. Shurub qotiriladigan burchaklarda rezinkalar bor. Bu rezinkalar ventilyator aylanganda hosil bo'ladigan vibratsiyani oldini olish uchun qo'yilgan. Chunki vibratsiya bo'lsa, dirillab kompyuter ovoz chiqishni boshlaydi. Sizlarni hamma zapchastlar bilan tanishtirdim. Endi bularni bir nimaning ichiga yig'ish kerak. Men korpusda ekonom qilaman deb o'ylab, bitta hamda uyimdagi bo'shagan korobkalarni mo'ljal qilib turdim. Keyin qo'limni cho'mchagimga tiqsam, ichidan pul chiqib keldi. Keyin borib bozordan yangi korpus olib keldim. Korpusimiz Gamzias firmasidan, modeli Gamzias Argus E4. Bu o'zi narxiga nisbatan eng yaxshi korpuslardan bittasi. Hali yig'ilmasdan oldin ko'rinishi seryozni. Lekin bu hali holvasi, eng qizig'i oldinda. Qani tepa qismida nima bor ekan? Birinchi bo'lib power knopkasi, keyingisi reset, keyin LED, mikrofon, naushnik va USB-lar. Men bu LED knopkasi haqida sal keyinroq batafsil ko'rsataman. Bu korpusimizda ham magnitli filtr bor, changdan saqlashga. Korpusda yana bitta plus tomoni, bunda prozrachniy qopqog'i haqiqiy shisha. Ya'ni akril qopqog'iga qaraganda buni oynasi qirilmaydi. Korpusimizning ichki qismi kabellari juda akkuratni o'tkazilgan. Komplektida bitta yonmaydigan ventilyator bor ekan. Ventilyatorlar haqida rejam bilan tanishtiraman. Bizda jami 3 ta ventilyator bor. Birinchi bo'lib komplektdagi ventilyator yechib, o'rniga qizil ventilyator qo'yamiz. Komplektdigini bu yoqqa o'rnatamiz. Ketidan ikkinchi qizilni uni tepasiga qo'yamiz. O'rtada prosessorga o'rnatilgan cooler turadi. Natijada bizda bitta etajda bir qatorda qizil ventilyatorlar yonib turadi. Xudo xolisa chiroyli chiqish kerak, yana bitgandan keyin aniq bo'ladi. Endi sizlar tomosha qilib turinglar. Men bo'lsa bismillah deb biz boshladim. soat zapchastlar bilan o'ynashib oxiri sborkani bitirdim. Hammasi akkuratniy bo'ldi, xudoga shukr. Hech qanaqa ortiqcha narsa yo'q. Hech qanaqa kabellar osilib yotmayapti. Oynani avval ichki tarafidagi plonkasini ko'chirib, ehtiyotkorlik bilan barmoq izlarini tushirib qo'ymasdan o'rnatamiz. Keyin tashqi tarafdan plonkani ko'chiramiz. Bo'ldi, tamom va assalom. Sborkamizning finalniy ko'rinishi. Endi buni tezroq yoqib ko'rish kerak. Yoqish uchun power knopkasini bosamiz. Qani, yoqil. Aytgancha blok pitaniyani yoqish kerak edi. Endi tochni yonish kerak. Ana platada ham diod yondi. Endi boshqatdan power knopkasini bosamiz.
Ko'rinishi dahshat. Kelinglar, yaqinroqdan ichkarisini ko'rsataman. Wow, ichkarida xuddi olov yonayotganga o'xshaydi. Lekin yana oxirgi qadam qolgan. Mana bu oldi qismidagi podsvetka xohlagan rangda yonib yotibdi. Biz buni shundayligicha qoldirmaymiz, chunki rang-baranglik bu tabiati buzilib qolgan odamlarning timsoli va biz bunga qarshimiz. Bizga faqat bitta rangda yonish kerak, ya'ni qizilda. Mana LED knopkada podsvetkaning rangini o'zgartirsa bo'ladi. Asosiy rejimda tez pulsatsiya bo'ladi. Keyingi rejim sal sekinlashtiradi, keyingisi yana sekinlashtiradi. Undan keyingi rejimda ranglar galma-galdan yonib o'chadi. Keyingisida birinchi rang ketidan ikkinchisi qo'yiladi. Oxirgi rejim faqat bitta rangda yonib turadi va men qizilda qoldirdim, chunki boshidan shuni rejalashtirib ko'rdik. Uni buni qo'yinglar, endi o'ylan testini boshlaymiz. Bu safar CPU Z ni zapis qilish esdan chiqib qopti. Shunga xarakteristikani ofitsialniy saytdan qaraymiz. Protsessor modeli X3440 2012-yil 4-choragida chiqqan. 4 ta yadro, 8 ta potok, turbo boostda 293 gacha ko'tariladi va 95 Watt sarflaydi. Birinchi o'yin Dota 2, nastroykalar polniy ultrada. O'tgan safar botlarga qarshi o'ynagan edim, bu safar onlayn o'ynadim. Onlaynda action ancha ko'proq bo'lar ekan. Men zombi degan personajni olib, o'zim rak bo'lsam, lekin hammaga shapaloq berib chiqdim. FPS ni kuzatayotgan bo'lsanglar, 10 ta giroy bitta joyda yig'ilib olib ishkal qilayotganda ham FPS 50 dan pastga tushmayapti. Bu uje yaxshi natija. Men senga barran, qaqqa ham qocharding. Men double kill, keyingisi qani? Men senga ham triple kill. Voh, mazza qilardim. Keyingi o'yin Counter Strike, разрешение Full HD, настройкалар ultrada. Sizlarga savol, MK yaxshimi yoki kalashmi? Javobni kommentlarda kutaman. Otishmali sahnalarni ko'rsataman. Surpriz. O'lmas ekanmi bular? Namchi joni baquvvat. O'ldi, qutuldim-e. Voy, Krisa orqadan keldi. Xullas, FPS o'zingizlar ko'rdinglar, problema yo'q. Keyingi o'yin Shkolniklarni jonajon o'yini. Разрешение Full HD, высокие настройки. Vertikalniy sinxronni o'chiramiz. Brat, to'xting. Biz haligi yangi kompyuter yig'dik, shunga test qilish uchun sizga mototsiklingiz kerak bo'lib qoldi. Rahmat kattakon. Men hozir uchirib haydayman, chunki lokatsiyadan lokatsiyaga tez o'tish evaziga grafikaga nagruzka tushadi. Shunaqa yo'l bilan test qilamiz. FPS kuzatamiz. FPS 70-90 oralig'ida sakrayapti. Lekin hayotda bunaqa haydamanglar, chunki bunaqa haydashni oxiri voy. Vazifani yana qiyinlashtiramiz. Undan ham tez yuradigan mashinani uchiraman. Endi FPS 65 gacha tushib chiqdi. Lekin sizlar baribir tez haydamanglar, chunki voy. Keyingi o'yin PUBG Lite. Разрешение Full HD, grafika ultra. Gulbadan. Oy, gulbadan. Ukol oldim dumbadan. Yerga yaqinlashyapmiz. Tekstura zagruzka bo'lyapti, friz qotishlar kuzatildi. Lekin yerga sonamon tushib oldik. Teoriya bo'yicha bundan keyin qotmasligi kerak. Men anchadan beri PUBG o'ynamaganimga qo'lim chiqib ketgan. Lekin test uchun o'yinni yozishim bilan birinchi o'yinni o'zidayoq yutdim. Lavi pulku yaxshi, birinchisi ketdi. Ikkinchisini dumba jarohati bilan o'chiramiz. Uchinchisiga pistirma qilamiz. To'rtinchisini masofadan turib o'chirish moslamasi karak bilan o'chiramiz. Chotki. Bu o'yinda FPS 70 dan pastga tushmadi. Winner, chicken dinner. Keyingi o'yin World of Tanks. Mana sevimli o'yinim. Разрешение Full HD, ultra настройка. Bu o'yinda ko'proq action bo'lsin deb atilab tez yuradigan balonli tank replayini ko'rsataman. Oldingi videodagi kartada ultrada o'ynaganimizda FPS 40 larda yurgan edi. Hozir stabilni 60 ko'rsatyapti. Demak, 50% ga o'sish bor. Aytgancha, oralada tanki o'ynaydiganlar bo'lsa aytib ketaman. Yaqinda tanki bo'yicha video qilaman. Balkim stream bo'lib qolishi ham mumkin. Shuning uchun oralada qiziqadiganlar bo'lsa, iltimos kommentlarda borligingizni bildirib qo'yinglar. Lavi pulku
Keyingi o'yin Metro Exodus. Men bu o'yinga bilmay past baho berib yuborib, grafikani visokiy qildim. Kompyuterimni nakalini o'tkazib qo'ydi. 15 FPS bilan hech baloni ko'rmayapman. Qayoligadir hech kimga joylarga otib tashlayapman. Xuddi maymunning qo'liga avtomat berib qo'ygandek. Ko'chaga chiqdim, FPS 8-5 ligacha tushib chiqdi. Keyin grafikani niskiga tushirishga to'g'ri keldi, lekin razрешение Full HD ligicha qoldi. Niskiy grafikada o'ynash ancha qulayroq bo'ldi, chunki FPS уже 40-60 ligacha ko'tarildi. Keyingi o'yin Control. Bu hozirgi kunda eng og'ir o'yinlardan bittasi. Shuning uchun grafikani sirasi minimumga qo'yib yubordim. Вроде бы oddiy o'yinga o'xshaydi, lekin yomon qo'rqinchli ekan. O'yinga berilib ketib, video chiqarish kerakligini ham unutib yuboribman, kechirasizlar. Mana bu yerda katta poligonda rosa otishmalar bo'ldi. Ayni grafikaga nagruzka tushiradigan jarayon. FPS o'rtacha 30 atroflarda yuribdi, lekin o'ynasa bo'lyapti. Bu qizni telekinetik qobiliyatlari bor ekan. Endi o'rtoqlar hisob-kitob. Bu kompyuter qanchaga tushdi? Plata plus protsessor komplekt 580 ming, operativka 320 ming, lekin alohida radiatorsiz olsanglar arzonroq bo'ladi. Cooler 100 ming, bu fix narx. Video karta 1,50 ming, blok 350 ming, hard 170 ming, korpus 370 ming, bu ham fix narx. Ikkita ventilyator 35 dan 70 ming. Jami bo'lib sborka menga 3 millionga tushdi. Lekin bitta narsa aytaman, aslida bu kompyuter menga juda arzonga tushdi. Sizlar yig'sanglar mendan taxminan $20 qimmatroq yig'asizlar. Chunki blok bilan video karta menga arzonga uchrab qoldi. Aslida ular narxi men olgan narxdan balandroq yuradi. Aytgancha o'rtoqlar, bitta zo'r yangilik. Kanalda уже 470 bitta obunachi. Joninglar omon bo'lsin, borligiga shukr. O'tgan videoni qo'yganimda 295 ta obunachi bor edi. Уже bir oyda 176 ta qo'shildi. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Sizlar qancha ko'paysanglar, video chiqish tezligi va videolarning sifati shuncha oshadi. Shuning uchun videolarga albatta like bosinglar va kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar, chunki bu kanalda bomba videolar chiqadi. Bugungi video o'z yakuniga yetdi. Sizlar bilan Sarvarjon bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.